Ba'zilar hali pul ham ketadi, kuch ham ketadi, chiroy ham ketadi, kreslo ham ketadi. Yana nima? Yana nima bugun o'zimizdan ketib qolishimizga sabab bo'layotgan omillar? Hali hammasi ketadi. O'y chiroyli deydi. Sen chiroying bilan o'zingdan ketmading. Seni kim chiroyli qildi deydi. Dading chiroyli qilgan yo'q, buving chiroyli qilgan yo'q. Alloh seni chiroyli qildi. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Insonni biz go'zal yaratdik deyapti Alloh. Hali shunday kun keladi. Bir ho'ch bug'doyni olib betingga chatsa, yerga tushmaydi deydi. Nimaga desa, beting tirish bo'lib ketganda orasida qolib ketadi bir ho'ch bug'doyni. Hali shunday kunlar keladi. Bizlar hali pul ham ketadi, kuch ham ketadi, chiroy ham ketadi, kreslo ham ketadi. Yana nima? Yana nima bugun o'zimizdan ketib qolishimizga sabab bo'layotgan omillar? Hali hammasi ketadi. O'y chiroyli deydi. Sen chiroying bilan o'zingdan ketmading. Seni kim chiroyli qildi deydi. Dading chiroyli qilgan yo'q, buving chiroyli qilgan yo'q. Alloh seni chiroyli qildi. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Insonni biz go'zal yaratdik deyapti Alloh. Hali shunday kun keladi. Bir ho'ch bug'doyni olib betingga chatsa, yerga tushmaydi deydi. Nimaga desa, beting tirish bo'lib ketganda orasida qolib ketadi bir ho'ch bug'doyni. Hali shunday kunlar keladi.